Ey, kelin, Ho, dadajon. Nima bu? Ha, bir na ta'ami bor, na tuzi bor. Qachondan beri aytaman, bir ovqat qilishni bilmaysiz, ey. Ey, jim, ey. Boring uyingizga borib ovqat qilishni o'rganib keling. Bir onangizga aytsammikan, a? Boring, boring. Ey. Dada! Nima bo'ldi? Qaynotam haydab yubordi. Nima haydab yuboradi? Ovqat sho'r qilganimga. Nimadir не то da. Alo, kelin, yaxshimisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Uzr so'ramoqchi edim, kelin, qarichilik qursin. Uyga qayting endi. Xo'p bo'ladi. Qayoqqa? Qaynotam telefon qilib uzr so'radilar. Uyga ketyapman. Xayr. Nimadir не то da. Ey, hamma yoq chang ivirsib yotibdi. Va мусор bor. Yaqinda kino olsam kerak, befarosat kelin degan. Kelin! Ho, dadajon. Nima bu? Ha, nima hamma yoq chang, bir befarosat bo'ldingiz. Boring, keting. Onangizni uyiga boringda bir tozalikdan bir ozroq dars olib keling. Ko'zimga ko'rinmang, boring. Yo, VIP. E, Xudoga shukr. E. Dada! Nimadir не то da. Alo, kelin. Men ahmoqni kechiring yana bir bor. Bir xato qilib qo'ydim-da. Qayting uyga, xo'p. Xo'p, dadajon. Xo'p. Qizim, Ha, dada. mabodo uyingga ketmayapsanmi? Qaynotam chaqirdilar, taksi kutyapman, ketaman. Yo'q. Nimadir не то. Mana kelin, qo'l qo'ying. Hamma yig'ib terganlarim sizni nomingizga o'tkazib beryapman. Kelinimni nomiga o'tkazdim hamma narsani. Qayerga qarayapsiz? Jim, jim, jim. Qaynotam yana haydab yubordi. Kelin, hazillashuvdim. I'm the lyrical gangster.